Bular neyden bular? Kalay iş harmanlar. Neyden siz? Mangırt mı? Görüp durğanız değil. Ugalokları alüminyum emas, birden plastik ugaloklar işlenadi. Endi turba bayerlere özünü zavaskoy kalsolları koyuladi. Bunu koyulishdan maksat natijno patologni yırtib vermasligi. Bezapasli ömrü uzak bo'ladi. Natijno patologni shuning uchun qo'yiladi. Shunday ishlanadi. Uy yonidan shunday ishimiz, Rossiyadan shunday ishimiz. Sekretlarimizni birisini aytib o'tdik, aziz obunachilar. Assalomu alaykum, Sezim natijno patolog obunachilar, aziz obunachilar. Biza xudo xolasa Gorod Moskva Sherbenka rayon Jiloy kompleks Alximova degan adresine geldik, aziz obunachilar. Bu yerda arkamızda görüp turgan zdaniya, 10 etajli zdaniyani 1-chi etajından 7-chi etajına Sezim natijno patolog firması ustanovchik bolalarimizni yuborganmiz, aziz obunachilar. Şurada realni ishlarimizdan ko'rsatamiz, hammasini batafsil ishlarimiz haqida hamma informatsiyalarni aytib o'tamiz do'stlar. Bu yerda xudo xolasa 5-chi etajına natijno patologlarni tartganmiz. Video davomida realni ishimizni qisqacha ko'rsatamiz, keyin bitgan xonalarni, obzorlarini ko'rsatamiz. Görəsizlər, baxa verəsizlər işlərimizə, əziz obunachilar. Bu yerə gəlishdən maksat Sezim natijno patolog firmasının maksadı, əziz obunachilar, birinci qadamlarni birisi deb aytsak bo'ladi. Shu Moskvaga kelib ham natijno patolog zakazlar bo'lsa ishlash maqsadida shu videolarni olib turibmiz. Shu yerda hamkorlik qilib ishlasak ham bo'ladi. Agarda ekranın pəsində 4 yılımızın Özbekistan nömrünü kaldırırız. Ekranın üstünde Rossiyski nömrlərimizi kaldırırız. Həmkarlıq qılıb işləşəmiz desənlər, əziz obunachilar, dostlar, şu ekranda telefonlara bağlansanlar, xudo xolasa Rossiyadan gəlib işləb ustanovka işlərlərini işləb bərk etamiz. İşançlı, sifatli qılıb dostlar. Bu videonu çıxarışdan maksat hem köp stроительный firmalara taalluqlu, mənfəətli videolarını çıxarışa hərəkət etamiz kolumuzdan gəlgəncə. Bizden YouTube kanalımıza bol koyup bir tane like bilen qo'llab quvvatlaysizlar. Qani ketdik videolarımıza başlayamiz dostlar. Aziz obunachilar, bu yerda pochta remontlar yaqinlab qolgan. Bu yerda общий gap bo'lishi mumkin emas. Remontlar ham konkret ishlangan. Shu remontlarni ham qisqacha ko'rsatib beramiz. Bular neydan bular? Men girish 1-chi etajdan qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Aziz obunachilar, devorda ko'rib turgan narsalarimiz bu защита. Masalan, bu yerda kafil bosganlar-ku. Masalan, shu stena kafil, pola kafil bosilgandan keyin bu kafillar qirchilib sinmaslik uchun ustidan безопасный, toza saqlash maqsadida panel qo'yib chiqqanlar. O'sha gap bo'lishi mumkin emas. Bu ham zo'r ideya, toza turadi. Remont bitgandan keyin olib tashlayveradilar. Qani ketgasin. Handasa bu yerda ishimizni ko'rsatgan maqsad O'zbekistonda natijno patolog bilan rossiyskiy natijno patologning farqi bormi, yo'qmi, uni ham aytib o'tamiz. Ko'pina O'zbekistonda 4 yilda ishlab yurgan vaqtimizda ko'p klientlar Rossiyadan borgan mijozlarimiz, obunachilarimiz Rossiyada natijno patolog işləyəndə uqaloqları alümin deb aytadilar. Qani bu yerdagi natijno patologning uqaloqlarini ko'ramiz. Qalay ish, harmanlar. Neyden siz? Mangırt mı? Bir de köpçülük vilayetlerden var, Özbekistan'ın köp vilayetlerinden var. Ustalar. Şunda bir işe çıkamız mı?
Mikrofon ishlatdikmi? Ne? Gökü üzülüp yanıp üstte mikrofon tartmayın kalan. Biri Sezer'in Natyujno Patolog firması ustanopçiklarımıza zorlarını yubergenimiz. Şu ustanopçiklarla danıştıramız. Kaysı ustanopçikimiz geldi. Bir iş bir yandan mı şunu? Yine hezabonası hem etajında bir zapasını remontunu taze saklıdan atıp şarayeti yaratıp koydular. Remont bitkenlerden alt taşıyla hem yeri taze duralım. Yandan mı? Lifler işlep tuttu. Dostlar ne için piyada çıktı bu da bilmem. Lifler işlep tuttu. Tak. Anlatmak kaç ya bir geçten ustalar. Yani bayıtanı görüştü belki. Kaç etajda? Bagitli. Şuradan. Hoş, aziz abonachilar, real işimizni qisqacha ko'rsatamiz. Ish jarayoni hozir Natyujno patologni ugoloklarini qatirishdan bo'lib turibdi. Bu yerda dalil moment ko'rib turganingizdek, ugoloklari alyumin emas, bu yerda plastik ugoloklar ishlanadi. Plastik ugoloklarni qatirib qo'yibdilar. Patologda ko'rib turgan toklarimiz bu elektrik toklar. Bu yerda galogenlar uchun bir de lüstralar için zavodskiy vejlari qo'yilib, shunday tayyorlanib kelyapti. Bu уже Natyujno patologa tayyor qismi, ish jarayoni. Xo'sh. Xudo xolasa, urinda ishlandi. Endi turba boy yerlari o'zini zavodskiy kalsolari qo'yiladi Natyujno patologda. Uni video davomlarida ko'rsatamiz. Nechik zavodskiy kalsolari bor, ularni ham aytamiz. Keyin sizlere yana bir narsani aytishimiz mumkin. Sezer Natyujno patolog firmasi ustanopchiklari обязательно ile ko'rishingiz mumkin. İki uголокni stexina skoch qo'yib ishimiz. Обязательно bize hamma uголок baget qatirganimizda stexlarni skoch qo'yib ishonchli sifatli qilib ishlab beramiz. Postoyanно shunday ishimiz bize. Buni qo'yilishdan maqsad Natyujno patologni yirtib vermesligi. Bezopasli umri uzoq bo'ladi Natyujno patologni, shuning uchun qo'yiladi. Shunday ishlanadi. U yandan shunday ishimiz, Rossiyadan shunday ishimiz. Sekretlarimizni birisini aytib o'tdik, aziz obunachilar. Xo'sh. Bu yoqdan vanna xonasi. Vanna xonasidan galogen qo'yilib. Xo'sh. Yine görüp durganınızda Sezer Natyujno patolog firmasının ustanopchiki. Bu ustanopchikimizni hamma daniydi. Adam Adamlar yaxshimisan, harma? İşler yaxshimi? Şu ustanopchik balamizni yuberganmiz, sababi opitli bala. Shuning uchun ishonchli ustanopchikimizni Rossiyaga yuberganmiz. Aziz hozir ish jarayonini yerine keltirdik. Shu Natyujno patolog tartishmi? Havaya bu abort koyamız az kurumada. Evet. Şimdi kesip keyin birine ne koyuladı? Abort koyuladı. Az koyuşunu göstermez. Hazır kesip kıstırgandan keyin kıstırıp tartıp koygandan keyin sonunda koyuladı. Ya az birinci abort koyuladı. Bunun için tartmamakta. Yani bir yırtılıp ketişi mümkün. Şunun için birinci abort koyup almadan keyin kaynayan uğullar tartılırdı. Az birinci ya kalsosunu koyasan ha. Keyin Natyujno'nu tartasan ha. Olmasa yırtıp gider diysen. Tartkanda başka uğulların tartkanda yırtılır. Yine bu balamız fazla şahiyyatımız bu. Adım Mehmet. Mehmet karar verirsen. Selamun aleyküm. Fazla şahiyyatımız. Bu da kalasa. Hazır real işlerimiz bo'lib turibdi. Sizlere endi bitgan xonalarni ko'rsatamiz aziz obunachilar.
Xo'sh, aziz obunachilar, endi xudo xolasa bitgan xonalarimizni obzorlarini ko'rsatamiz. İşləyişimizə baxa verib oturasınlar. İşləyişimiz, video söhbətimiz yaxşısa, aziz obunachilar, bir dənə like, yaxşı kommentariyalarınızı qaldırasınlar. Xo'sh, aziz obunachilar, 3-chi etaj polni ham bitgan, rezinkalar ham qo'yilgan, galogen lampochkalar ham qo'yilgan. Sizlarga az shuni ko'rsatib beramiz. Ko'rasizlar, baqa berasizlar. İşləyişimizə aziz obunachilar, bir dənə like'lar bilan qo'llab-quvvatlab o'tirasizlar. Podpисчиклар uchun katta rahmat. Hozirgina kirib keldik. O'sha rezinkasi qo'yilib bitgan, hozir ko'rsatib beramiz. Yine zavodskoy отводкилар qo'yiladi. Tumalak qalsa bo'ladi, spesialni turbo uchun qo'yiladi. Bizda ham bor, bunday plastmasli turbo. Agar shunday отопление turbolari, gaz turbolari to'g'ri kelsa, shunday zavodskoy qalsalarni qo'yib beramiz. Bu yerda natujno потолок tortgandan keyin ko'kak qo'yilmaydi. Postoyanli bu yerda ko'pini o'zini zavodskoy rezinkasi qo'yiladi. Rezinkasi qo'yilishdan sabab Rossiyada xonalarning balandligi, ishxonani balandligi aziz obunachilar 2.65, natujno потолок ishlanganidan 2.60 bo'ladi. Bu yerda ko'kak qo'ysangiz, o'sha yana xonani pastroq ko'rsatadi. Shuning uchun bu yerda ko'kak qo'ymaydilar. Почти qo'ymaydi hech qaysi. O'zining zavodskoy rezinkasini qo'yadi. Bizda 4 yilda joylar baland bo'lgandan keyin, O'zbekistonda joylar baland bo'lgandan keyin ko'kak qo'yib ishlanadi. Hamdasa yana bir sekretini aytadigan bo'lsak, divorlar podmeyak bo'lgandan keyin rezinkasi обязательно qo'yiladi. Shunda rezinkasi chiroyli ko'rsatadi. Bizning 4 yilimizda O'zbekistonimizda podmeyak ishlangan joylar kam. Shuning uchun ko'kak qo'yiladi. Ko'kak qanday azroq divorning qiyshiqlarini yo'qotish maqsadida ko'kak qo'yiladi. Yine görüşünüz mümkün. Chetinde rezinka qo'yilib turibdi. Birdan shu turbayani yaqinlashib qolgan. Turbayani uzatib berib, rezinkasini tiqadi. Uyg'unlarga kelib, to'xtagan, bu yoqqa olib ketadi ham dalshi. Hazır. Vannaxona sanuzelini ko'rsatamiz. Sanuzel bitibdi, почти. Lampochkalari galogen toshli lampochka deb aytiladi. Shu gap bo'lishini kelamiz, konkret chiroyli chiqqan. Xo'sh, aziz obunachilar, ko'rib o'tganingizdek, Sezim natujno потолок firmasi Moskvaga kelib, natujno потолок ustanovka ish jarayonlarini ishlab turibdilar. Aziz obunachilar, ekranda O'zbekistonning 4 yilimizning nomerini qoldiramiz. Bemalol xabarlasharsizlar. WhatsApp, Telegram nomerlarimiz ochilgan. Aziz obunachilar, hamkorlik qilib ishlashamiz desanglar, shu nomerlarga telefon qilsangiz, Rossiya bo'lami, Moskva bo'lami, qaysidir mamlakat bo'lami, katta obyektlar bo'lsa xabarlashaverasizlar. Dogovorni ishlashamiz. Xudo xolasa, xudo buyursa, aziz obunachilar, ekranning ustida rossiyskiy nomerimizni qoldiramiz. WhatsApp, Telegram ochilgan. Aziz obunachilar, bemalol xabarlashaverasiz. İşimizni ko'rsatib o'tdik. Aziz obunachilar, Moskvaga kelishdan maqsadimiz ham shu obyektni ishlab ketish, hamda
sexlara borib malaka oshirib yetish uchun keldik aziz obunachilar. Yana bir muhim yangilikni aytib o'tamiz. Sezon Natujno patolog firmasi O'zbekistonda 4 yilda Natujno patologlarni, fotopechat Natujno patologlarni aksiya qo'yibmiz aziz obunachilar. 26 noyabrdan 28 dekabrga aksiya qo'yibmiz. Batafsil ma'lumotni olamiz desanglar, ekranni pastida O'zbekiston 4 yilimizni, sexni, nomerlarini qoldirib qo'yibmiz aziz obunachilar. Batafsil ma'lumotlarni olaverasizlar. WhatsApp, Telegram nomerlar ochilgan aziz obunachilar. Xo'sh, ajratgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Bizning YouTube kanalimizda kuzatishda davom qiling aziz obunachilar. Hammaga rahmat e'tibor uchun. Do'stlar, birdana like'lar bilan qo'llab-quvvatlab yuborasizlar. YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar do'stlar. Hammaga rahmat e'tibor uchun. Görüşguncha.